Hamida без номер kelyapti, to'xtat mashinani. Yo'l patrul. Ye, Abdurahmonov. O'rtoq boshliq. Ye, sen bugun damda eding-ku. Ha, mana damomonman-da. Ye, muborak bo'lsin, yangi mashina oldingmi? Ha, yo'q, og'ayni haydashga olib chiqib berdi menga. Trak, trakmidi, nima edi oti bu? Ha, trak, bu cyber trak bu. Ha, bu nomeri ham yo'q ekan, hujjati bormi chiqib? Qanaqa hujjat, o'rtoq boshliq? Mana hujjat. Ha, yo'q, hali hujjati yo'qmi? Yo'q. Ha, zo'r mashina ekan, a? Haydab ko'rasizmi? Qandoq bo'lar ekan, Abdurahmonov? Ya, zo'r bo'ladi, o'rtoq boshliq, sizga yarashadi, chiqing. Qani? Ha, haydab keling bitta. O'tirsana. Ha, yo, o'zingiz borib keling. Ha, kelmaymiz, mana ketaman shuni, o'tir. Ha, xo'p. Man nazoratim ostida. Hech kimga bera olmanglar mashinani. Nima san kayfiyating yo'q? Shtrafga tiqishingizni bilmadim-da, o'rtoq boshliq. Xo'p, nima qilasan xushas mashina haydab, Abdurahmonov? Sanga o'xshagan shogirdlar ko'payib ketdi o'zi. Mayli, yaxshi chiqmadingiz lekin. Nechta mashina tiqqansan o'zing ham yur. Ha, nimada ketamiz?